Ikki do'st ko'r bo'lsa, ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zi ko'r, ko'r, garang teba. Dog'in Sergeyev chiqaradi, Sergeyev chiqaradi. Nundan qaytmas, mazga tushirmaydimi? Qurbon yo'g'ing bo'lmasin, Abbos, Abbos. Qanday bo'lyapti? Keling, Rasul, keling, keling. Masharipov tushdimi? Yo'q. Ha, shu paytda ham грыжа bo'ladimi? To'pni oshir, oshirmatov, to'pni oshir. Oh, Ishqilib Kolumbiya yutsin-da. E, nimaga endi? Kolumbiyaga tikkanman-da. Ya astag'firulloh. Bu dunyo ishlariga, bitilgan qismatiga ne bo'lsa, har bir inson bo'ysunib yash. Nimani qo'yding? Nimani qo'yding? Sen quyoshda doirani qizdirdingmi, miyangni qizdirdingmi? Boyakanikini qo'y. Qaysini qo'yapsan? Yana Shahzodani qo'yapsan, garang. Uzr, uzr, uzr. Kallangiz katta ekan, olib turing ey. Ya, давай, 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 gol, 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 gol. Gol. Ey, nima bo'ldi bu? Nima bo'ldi? Internet o'chdi menimcha. E, Mobiuzni 5G Wi-Fi routerini ishlatsanglar bo'lmaydimi, oberchi? Mana, buni uyda ham, ofislarda ham o'zinglar bilan olib yurib ishlatsanglar bo'ladi. Qancha u? Ha, boshiga 1 million 190 ming so'm to'laysiz, 1 yil internet VIP 5G ishlaydi. Keyin 1 yil tugagandan keyin oyiga 100 ming so'mdan to'lab ishlataverasiz. Day, mana shuni ishlatib qo'yinglar, tez-tez. Ha, gol bo'ldimi, nima bo'ldi? Choynakka soldirdingmi? Ah, 100 gramm qo'y. Mana. Cheka cheka baba deyman. Jo'ra, buning yaxtak suv. Yo'q, e. O'lay agar yaxtak suv. Choy choyda. Aroq quyganmisan sen? Ana bizni choynak. Rais bu, ha, choynakni замена qilaylik. Tilda zahring bo'lmasin.